rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki Parvardigarning roziligi ota onaning roziligida Parvardigarning g'azabi ota onaning g'azabida dedilar Rasul akram sallallohu alayhi va sallam tabaroniy rivoyati muhtaram azizlar ota onalarga xizmat qilish ularni ehtiromini joyiga qo'yishlik nafaqat oxiratda balki bu dunyoda ham bizning umrimizga baraka kirishiga sababchi bo'ladi payg'ambar alayhi alayhissalom aytdilarki kim ota onasiga yaxshilik qilgan bo'lsa unga jannat bo'lsin va alloh taolo uni umrini ziyoda qilsin dedilar abdulloh ibn amir roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda payg'ambar alayhissalotu vassalom aytdilarki bir kishi ota onasini so'kishi gunohi kabiladir dedilar shunda qanday qilib inson ota onasini so'kishi mumkin işte. deyishdi shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki bir odamni so'kadi u esa uning ota onasini so'kadi dedilar imom buxoriy rivoyati birovni so'ksangiz sizni ota onangizni so'kadi bu siz ota onangizni so'kishingiz bo'ladi gunohi kabira bo'ladi demak inson doimo o'zini ota onasiga yaxshi rahmat olib berish kerak duo ibad emas yaxshilik olib berish kerak